Bunasi nima u? Balon. Nima qilasiz uni? Kerak bo'ladi, u yoqqa keldim. Ona, Ha? Dadam qayerda? Bilmayman dadangga. Sinfdoshlarim aytdi, ko'chada baklashga terib yurgan ekanlar. Qilmasizlar unday, hammasi ustimdan kuladi. Dadang мусоркаш, dadang мусоркаш deydi. Xayr, aytaman. O'zim ham jonima tegdi. Boshing et. Shu erkak jonima tegdi o'zi, to'g'risi. Bu nima qilasiz? Kerak bo'ladi. Ey otangina, jonima tegizdingiz. Siz dastingizdan ko'chada yurib bilmay turman. Tushunasiz? Мусорga nima qilasiz мусор larni? Kerak bo'ladi, ishing bo'lmasa xotin, erkaklar ishi aralashma, bu. Mayli, bularga chidasa bo'ladi. Bu nimaga kerak endi? Uy quramiz xotin, imorat qilsak kerak bo'ladi. Yarimta bilanmi? Uy qursa Jonima tegdi. Mayli, bunisiga ham chidasa. Bu nima? Bu trez bo'lgan payt uydagi ishlar xira yuribdi. Ey, jonima tegdingiz borku. Ey odamgina, to'xta. Kim bu? Bilmayman. Qayerdan olib kelyapsiz? Ko'chada yurgan ekan, kerak bo'ladi deb olib keldim. Kerak bo'ladimi sizga? Ha, san odamginani.